MTV, MTV, Show Kids MTV, MTV, Show Kids MTV, MTV, Show Kids MTV. Assalomu alaykum aziz yurttoshlar, sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Assalomu alaykum, milliy telekanalda o'z o'rniga ega bo'lgan MTV Show Kids ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Bugun uyingizning mehmoni MTV Show Kids'ning yangi soni. Shoshmanglar, nimadir kam. Nimadir? To'g'ri, nimadir kam? Shakar yechmayapti. Yo'q, bo'ldi, topdim. Hozir kimdir chiqib shunaqangi darajada baqirib salom berish kerak ediki, bizning quloqlarimiz lahzaga kelish kerak. O'sha Maksimga. Timur, shu boshlovchilardan anu. Hamid. Hamid biror marta baqirib salomlashganmi? Faxri yo. Mana. Ya, assalomu alaykum, bizga qadrli va qadrdon bo'lganlar. Ulgurdimmi? Kech qoldi. Qadrli, qadrdon bo'lganlar. Kech qoldi. Mana kech qolib aylanib yuribmanda, taksida bemalol aylanib kelyapman. Nima qilding o'zi? Mehmonni olib keldim. O, mana bo'lar ekan, mana yaxshi ish qilsa ham bo'lar ekan. Erganlik ko'rgan mehmon birinchi marta. Hayr. Chaqiramizmi? Chaqir. Bemalol chaqir. Ishlab oldinglar-a? Demak, aziz muxtaram yurtdoshlar, MTV Show Kids ko'rsatuvining bugungi mehmoni İmron! Aka! İmron! Yo, buni yaxshilab o'ylab ko'rish kerak da, buni. Qara gap aka. Ya, misol uchun mana bolalar, yomon qiz qo'shiqlarini hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Hamma biladi. O'sha yomon qizni men o'zimga muallifligini olib, sotib olib bo'laman. Yaxshi qiz qilib klip olib tarqatmoqchiman. Faqat hech qayerda aytmaysiz, yuringlar. Yo, men sotdim emas. Abbos kiydi bu. Abbos menga berib turdi. Bu временный пропуск edi. Bizga o'nga qaytarib berdi. Vaqtin joyida. O'zi san'atimizda bir bo'lmag'ir san'atkorlar tiqilib ketdi-da. Hozir bir yana qo'shilsa san'atimiz sinadi. Yo'q, o'rda. Abbos, jim tur. Nech pulga baholading? Ya, o'shani ayting, nech pul bersam sotasiz aka? Xalq qoldi, xalq qoldi. Qiziq endi bizga. Bu qo'shiq maniki ham emas deymanmi shunda? Buniki deymanmi? Ertaga mana yaxshi qiz deb chiqaman-ku, to'g'rimi? Klip olaman, xuddi sizdagidek. Durdona Qurbonov sal kichkinaroq variantini topaman-da. O'zim xuddi sizdagi anaqa bassenga sakrayman, xullas hammasini bir xil to'chira-to'cha olaman. Ayoldan pul bermoqchisiz, oyligi mana shuncha bo'lsa. Yo'q, mana shuncha emas, mana shuncha. O'shanga faqatgina ertaga gap tarqaladi, yo Imronni o'g'irlabsiz, yo Imron aka mendan o'g'irlagan deyman. Sizdan intervyu olsa, ha, Abbosdan o'g'irlagandim deysiz-da. Yo, lekin maslahat beraman. Ahad kayın 1 milyard dedim ama 2 milyard değil mi? Merhaba, canın gizli gelişim yüzüm kıpırız başladı! Başladı gençler! Nima dedi? Kimdir gapirdi, mana shu yo'di? Men gapirdim. Kayfiyatda qiling. Halol. Hammas joyida. O'zi hazil huzurdan ko'tarasizmi? Bir tabiatdan bunday olib qarasak, bir jiddiyroq insonsiz hozir gapirsa yana biz xafa bo'lamiz. Yo'q. Toshchi tosh ko'tarib turasizmi? Yo'q. Ko'tarmaysizmi? Sezilib turibdi. Demak, savollarga o'tamiz bolalar. Birinchi bolalikka to'xtalamiz. Imron aka, bolalikda qanday bola bo'lgansiz? Sho'x bo'lganman. Sho'x bo'lganimda meni bitta daraxtga bog'lab qo'yishardi. Ha, oyog'imni bog'lab qo'yish. Endi uydagilarni ko'zligisini xato qilib, suvga ketardim-da, cho'kib ketmasin deb qo'rqishib, cho'milib ketib qovurardim-da. Chuqur joylar bo'ladi, o'sha yerlarga cho'milib, rostdan ham bog'lab qo'yib, xabar olib turishgandek ochib olishsa qochib ketganman. Kichkin 4 yoshmi? To'r yoshingizda to'r yoshingizda borib cho'milardingiz. Ha, kanal 2 ta uyimizni
Bu tamamı diyeyim, bu tamamı diyeyim, su var. O'zi qayerdan o'tgan bolaligingiz? Buxoro sharifda. Buxoroda qanaqa o'tadi o'zi bolalik? Yaxshi o'tadi bolalik. Yomon o'tadi, deymadir. Toshkentda qanaqa o'tsa, u yoqda ham shunaqa o'tadi. Hamma kichkina bo'ladi bolalikda. Shunaqa o'tadi. Mana navbatdagi savolim, mana men maktab davrlarini yodga olaylik. Maktabda esingizda bormi, nechinchi partada o'tirgansiz? O'rtadagi anaqadan. O'rta qatordagi. Qatordan. İkinci partada. Kim bilan o'tirardingiz? Sizdami? Ustozingiz kim bo'lgan? Aytib bering. Ko'p ustozlar qiz bola bilan o'g'il bolani yonma-yon qilib qo'yishadi, to'g'rimi? Yo, men bilan qiz bolani qo'yishmasdi. Iloji yo'q edi uni. Suvga ketib qolamiz dedi. Sinf rahbarimiz Jalilova, Majidova, Majidova rahmatli o'tib ketdilar. Kim bilan o'tirgansiz, demak, ikinci partada? Almashurardi, almashurardi. Bir xil o'tirmasdim. Baholar nechchi bo'lganmiz? Lekin baho yaxshi bo'lgan. Yo'q, 4-5 bo'lgan. Cho'milishni ham boplaganmiz, maktabni ham boplaganmiz. Nechchi kecha 4-5 degan, 9-gacha. Albatta, albatta. Men hattoki kollejda ham qizil diplom berishlari kerak edi. Bizda bunaqa bir ma'lumot kelganki, konservatoriyaga qizil diplom bilan kelsang, rosa qiynashar ekansan. O'qishga kirish uchun endi qizil diplom bilan kelibdi-yu, shunga zo'r bo'lsa kerak deb turib, qo'shimcha savollar, qo'shimcha bir anaqa deb qizil diplom olmaganman. Qaysidir fanlarimizni to'rt qildirib olganman. O'zingiz rozi bo'lgansiz? O'zim qilib olganman. Qoyil, juda ham osonlik bilan konservatoriyaga. Ba, endi konservatoriyada qiynalib qolmaydiganman-da. Lekin qaysi bir tomonlama kelajakda mana qizil diplomim bor deb faxrlanib ham yurardingiz-da. Endi qizil diplom ga loyiq bo'lganmiz, chunki konkurs bo'lgan, respublikada g'olib bo'lganmiz, u qizilni oqlaganmiz. U diplomimiz ham bor, lekin bu tomonlaridan cho'chib, shunaqa qilgan. Yeroniki hozir konservatoriya disko. Konservatoriyada birinchi aytgan qo'shig'ingizni esla olasizmi? Sal imtihonga ham yoki bo'lmasa imtihondan o'tib bo'lgandan keyingi nima qo'shiq yodlagansiz? Eslang, bilasiz, o'shani aytib bering. Disko. Şu Dilorom Amonullayeva ustozimizni sen qaydasan qaydasan erkam shumidi? Yo'q, yo'q. Nima deydi u? Demak, hozir esingizga kelmayapti, to'g'risi, to'g'rimi? O'zlariga yoqqanmi o'sha qo'shiq? Ustozimiz bizni juda yaxshi ko'rardilar. Biz menda har doim tekstda muammo bo'lardi, so'zni yodlashim qiyinroq bo'lardi. Tekstga qarab etardim. Meni har doim e'tirof etardilar. Shunchaki etmaysan qalb borsanda bo'ldi. Tekst muammo bo'lishi mumkin, qanaqadir kamchiliklarim bo'lishi mumkin, lekin hammasiga imkon berishardi. Mana sizni xalq taniyatganiga 4-5 yil bo'ldi-da, mana shu yillar orasi. 3 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Shuncha payt nima qildingiz? Nega sizni san'atda oldinroq ko'rmadik? Oldinroq, ha. Sizlarni katta bo'lishingizdan poylab yurdim. Tezroq ulg'ayib shu ko'rsatuvga kelsanglar deb. Bizga ham o'ylaydigan odam bor ekan. Bizga o'ylaydigan odam bor ekan. Imron aka, bolaligingizda qo'shiq aytishga qiziqganmisiz yoki boshqa narsalarga qiziqganmisiz? Nima misol uchun? Masalan, sportga yoki bir oshpazlikka. O'shani aniq-aniqini aytdi hozir. Yo'q, endi hammasini aytib o'tirsam, asabiylashma. Bo'lgan albatta qiziqish. Nimaga? Nimaga? Yosh o'g'il bola nimaga qiziqadi? Mashina haydashga qiziqadi, velik haydagan. Qol, qol, qol. Keyin, keyin tank haydash. Sizlar kutib turgan narsaga ham qiziqishadi. Masalan, ya u narsa qani sizdan kutib turibsiz. Kichkina balonchaga biz sizdan o'qib olib, aylantirib. Sevgi xati yozishganmi? U ham bo'ladi-ya, albatta. Siz yozganmisiz yoki sizga yozishganmi? Yozishganman, men ham yozganman. Ko'proq men yozganman. Sizga yozdim, yozgansiz. Yoqtirib qolaverardik-ku tez-tez. Shularga yozaverardik-ku. Xo'p. Imron aka, bitta narsaga qiziqamanda, mana hozir ham taklif qilinishimizda Xushovoz xonanda Imronni taklif qildingiz-da. Nimaga familiyangiz bilan tanilmadingiz? O'z familiyangiz nima? Nima? Familiyam To'xtayev. Endi sal Imron To'xtayev deyishimiz mumkin edi-ku, nimaga Imron? Oddiygina bo'lsin deb-a. Osonroq. Endi niyat faqat O'zbekiston bilan emas, boshqa bir davlatlarda ham ijod qilish, boshqa tillarda ham ijod qilish bor. Umuman dunyoga chiqish niyat bor. Qiynamaslik.
Oson. İmran bol. Lekin qo'shni davlatlarda ham sizni taniydiganlar bor. Bilamiz. Muxlislaringiz bo'lsa kerak, men ham bilaman. İmron aka to'ylarga necha pulga chiqasiz? Aytishlarcha rosa qimmat ekan. O'zi 4 ta qo'shig'ingiz bo'lsa adashmasam, 4-5 ta bo'lsa, endi menimcha Instagramga yozib qo'ygan bo'lsangiz, faqat bir ro'ga chiqamiz. Endi unda olib qaragan. Siz shu savolingiz bilan o'z ustidan kulib olasiz-da, bilasizmi o'chi? Nimaga? Mana o'sha ikkinchi albomim chiqadi-da. Chos. U siz bilgan qo'shig'ingiz 4 ta bo'lishi mumkin-da. Ben konservatoriyada tugatganimga 2012 bazı birler bana sizlarga o'xshagan yoshlar yoki san'atdagilar bo'ladi yoki umuman oddiy xalqimiz bo'ladi. Ikkita qo'shig'i bor-u deb qo'yatdi. Yomon qiz bilan bu ko'rmasam to'y bo'ladi. Bular xitan o'tqigan qo'shig'i. Bambit qilib yuborgan qo'shig'i. Shunaqa ma'noda aytyapman. Undan tashqari xiyonat bor, a'losi men bor, yolg'iz qo'ying bor. Bu juda ko'p qo'shiqlar. Bitta albom chiqdi 20 ga yaqin. Bunga ham yaqinda 1 yil bo'ladi. Qachon konsert berasiz Xalqlar do'stligi san'at saroyida? Sentyabrda. Sanasanmi? Biz tushamiz. Ancha bo'ldi Xalqlar do'stligi o'tirib. Xudo xolasi sanasini endi ko'ramiz. Hozir sentyabrda mo'ljallab turibmiz. Men bu xudo xolasi pandemiyalar bo'lmasa inshaalloh. Albatta. Bo'l. Yuraning iloji bormi o'sha bitta qo'shig'ingizni aytib bersiz albomingizdan? Biz bilmagan. Xitalut qilmagan qo'shiqlardan boshlasak, o'zingizga yoqadigan, ko'ngizga. Biz bilmagan, biz kutmagan qo'shiq aytdi. Ba'zida mana xossilar ham shuvasilar mana shou biznesni ko'ryapsizlar-ku. Qaysir qo'shiqqa urg'u bermasangiz, точнее promoga qo'ymasangiz, u qo'shiq sal chetga surilib ketaveradi. Qanaqa darajasi baland bo'lmasin. Xiyonat degan qo'shig'imiz bor, unga klip ham oldik. Endi odamlar so'rab ana qiyotdi. Mayli kuydir o'tlarga tashla sog'intirib ko'zlarim yoshla odammasman gapimdan qaytsam faqat menga xiyonat qilma mayli yasha yonimda mag'rur ol mehrimdan halovat huzur xafa qilsang so'rab qo'y uzr faqat menga xiyonat qilma. Rollarda bir dona o'rmaysiz. Imron aka bu qo'shiq menga yoqib qoldi-da. VKMdan yozsa chiqadimi? Bor albatta. Topila. Hopa, Imron aka qo'shiq o'g'irlaydigan san'atkorlarga qanday qaraysiz? Juda zo'r qarayman. A'lo darajada qarayman. Sezdilar, sezdilar-ku. Chunki o'zlari ham o'g'irlaganlar-da. O'shani o'g'irlaganmiz yoki o'zidan so'raganmiz o'sha san'atni. So'ragan bo'lsalar kerak. Bizda mana shu Arsen bilan ozgina muammo bo'ldi. So'raganmiz albatta so'raganmiz. So'raganmiz. Juda ham ko'p pul so'rab borishganda gonorar qanaqa bo'lgan? O'shanda ham masalan taklif qilib iltimos qilganmiz. 10 ming adashmasam 10 ming yevro so'ragandi. Yevro? Ha. Yo, nima? Yevro ham dollardan 2 ming so'm balandi. 2 ming ham katta rol o'ynayapti hozir. Unga o'sha YouTube ni daromadini keyin 5 ming yevro ham taklif qildim. Tegmadi. Yo, o'ytayotdiki, mana cover qilib chiqsang, bo'ldi 10 ming ni bermoqchi ham bo'ldik. Hop. O'zbek variant cover bo'ladi deyapti-da. Shunaqa deb yozasan, deyapti. Qarasiz, to'g'ri kelmaydi. Yo, to'g'ri kelmaydi emas. Cover da hech kimdan ruxsat olmaydi. Pulam bermaydi. Siz ruxsat olib cover aytasiz. Ammo 10 ming yevro berib cover qilib aytasiz. G'alati emas. G'alati emas. Aytingmi menga aloqaga chiqsin, o'zim hal qilaman. Bitta vizit bo'l. Shunaqa bo'ldi. Hozir yaxshi, assalomu alaykum. Yaxshi bola o'zi ham endi bir xato qildi-da. Instagramlarimizni islomat qilib endi. Gapirmoqchi edim mana hamma biladi Instagramda ham hammaning san'atkorlar istoriyasida tarqaldi Imron aka vizlon bo'pti demak Arsen Shaxun chiqildi bu ishni. Uchta Instagramimizda. Podpischingiz qancha edi o'sha payt? O'sha payt 200 mingga yaqin edi. Yana ochdik, u ham tez ko'tarilib ketyotdi. Yana. Nimaga nima sababdan? Kelisha olmadinglarmi nimadirdir? Shunchalik darajaga yetib bordimi janjal? Endi vizlomat qilib murosa qila olmadi-da bizlar bilan. Keyin bizda challenge juda ko'payib ketdi. Arsenni o'zidan ko'payib ketdi. Uni atbetga qilib tashlaganlar. O'sha payt pandemiya bo'ldi-yu. Hamma. Tez kunda virus ketdi. Shunaqa qilib aytdik. O'sha ketdi bu yog'i. Shu bilan menimcha unga ma'qul kelmadi shekilli, yoqmadi.
Keyin hozir kelishib klipni YouTube'ga qo'ydik, daromadi unga ketyapti. Shu bilan shu nima deydi, Instagramlarimiz zilomat bo'lgani qoldi, hozir endi yangisini ochdik. Qaytarishga harakat qildinglarmi? Qaytaramadinglarmi? Qaytardik bir marta, uni ham yana qaytarganda yana urib zilomat qilishdi. Odam mazza qilgan ostana, etib qo'y. Lekin mana hozirgi akkauntingizda juda ham ko'p san'atkorlarning istoriyasini ko'rdik. Yangi akkaunt ochdilar, yangi akkaunt ochdilar. Mana bu ham hozir. Yo, hozirgisi ham yaxshi ketyapti, lekin ko'rsatmaydi. 100 mingga yaqinlashib qoldi. Endi ko'pchilik 100 mingdan oshdi aka. 191 ming tak. Yo, 200 mingga borib qoldi. Ha, 200 mingga borib qoldi. Nimalar ko'pdi? Fake Instagramlar ko'p. Keyin odamlar ham joniga tegib qoldi. Ay Imron. Shuni tashlaymiz, bilaman. Biroq Imronga podpisatsiya qilmay qo'yaveraylik, qaysi biri uniki bilmayapman deb. Aka, shu Arsen Shaxunskini bizlamat qilib beraymiz sizga. Yo, yo, menga tegishli kerak. Yo, yo. Xo'p, Imron aka, ishimizga qaraganda yaqinda Yulduz Usmonova bilan duet kuylabsiz. Duet kuylash fikri kimdan chiqdi? Sizdanmi yoki Yulduz opamdanmi? Albatta Yulduz opamdan nima dedi? Bu ahamiyati bormi buni? Ijodiy asarni eshitish. Agar imkon bo'lsa, imkon bo'lsa. Yo, eshitamiz inshaalloh endi. Duet kuylash. O'z biz har xil shunaqa-ku, ijoddan ko'ra hayotga o'zining ishiga qiziqadi-da. To'g'ri, to'g'ri. Yo, albatta. Yulduzpani yoshlikdan eshitib katta bo'lganmiz. Yaxshi ko'ramiz. Albatta taklif bizdan bo'ldi, albatta. Sizdan bo'ldi. Albatta. Bermadiz. Yo. Men ko'rgan bo'lsanglar, kuzatib borayotgan bo'lsanglar, menimcha kimnidir chaqirishdan oldin yaxshilab o'rganasizlar, to'g'rimi? Yo, shunchaki chaqirib yuboraverasizlarmi? Yo, nima deyapsiz? Choydan beri bir qidirib izlanib kelyapman. Zapa bilan duet chiqishdan oldin mana tavallud kunlarida turmush o'rtoqlari bilan raqslarga tushib, bizga xizmatda edik. Undan keyin ham qancha qo'shiqlarimizni eshitib, videolari chiqib ketdi. Bu degani bizaniga befarq emaslar, muxlis o'zlari, yaxshi ko'ralar o'zlari bizani. Albatta buni ko'rib duet ham taklif qilish, duet aytish ham bir nima deydi? Baxt. Bir niyat bo'ldi, maqsad bo'lib qoldi shunaqa. Hop, Imron aka, siz mana Imron bo'lib tanilganingizdan keyin siz uchun eng mana joningizga tegib olgan savol nima? Durdona. Navbatdagi savolimiz Durdona opa. Imron aka, bilamiz kliplaringizdagi bu dejurniy aktrisa Durdona Qurbonova. Nega boshqa aktrisalarni taklif qilmaysiz? Yo, pul yetishmaydimi? Yoki boshqa sababi bormi? Aktyorlik mahoratlari kuchli. Shular haqida bir gaplashsak aka, zo'r mavzuda. Sababi boyagi xiyonat qilma klipga Rustam Sadiyev klip oldilar qo'shig'imizga. Miss Tojikiston model qizni chaqirganmiz. Adashmasam 7.5 ming dollarga chaqirganmiz. Kelib klipga o'ynab ketgan faqat aktrisani o'zi. Bitta qizdi. Bitta qizdi. Bizaga Durdona bu klipmeyker bilan yana bir yaqin ukamiz bor. O'shani g'oyasidan kelib chiqib yomon qizga olganmiz. Sababi yomon qizni birinchi klipi soqol o'tmagan, ikkinchisini olganmiz. Shunaqa bir sabablar bo'lgan. Durdona bilan bir xalqimizni nazarida para deydimi? Shunaqa bir sevimli para bo'lib qolgani uchun ham albatta xalq so'raydi, qiziqadi, uylandimi, erga tegdimi? A buni biz bejizga aytmadik. Chunki YouTube'da ham bular haqida gapirgansiz, ko'p gapirgansiz bilamiz va ana endi esa gapni indallas shuki, hozir aynidan Durdona Qurbonovaga telefon qilasiz. To'xtang, qilishdan oldim. Rostdan ham sevasizmi, sevmaysizmi? Endi meni savolim emas, xalqning savolida xalq. Sevmayman deyaki. Ayting. Sevmayman. Lekin telefon qilmayman. Boshqa narsa so'ranglar, mayli, jonim bilan, lekin qo'yavering, sababini ham telefon qilib o'tirmaylik. Juda ham ko'p har xil piarlar bo'ldi. Mana shu yaqindagina bir mashinani sindirishgan ekanda. Shundan endi bir amallab chiqdik-da, bizni ham. Siz ham kirib ketdingiz-da. Ha, mana bechara administratorimizga uyqu bo'lmadi-da. Telefon qilib qonini ichishdi. Shuning uchun osib ketibdilar, ko'rinib turibdi. Shunaqa. Imron aka, bir ko'rsatuvimiz anchadan beri bor. Adashmasam shu tosh davrida bizda bir sahifa bo'lardi, ya'ni blitz savollar degan. Uni bir jajji qizcha savol berardi. Hozir esa o'sha savollarni o'zimiz beryapmiz. Hammamiz ikkitadan savol beramiz, faqat yana tezlik bilan javob berib ketamiz. Tez savol, tez javob. Tayyormisiz? Tayyormisiz? 1 2 3 boshladik. Uyingizdagi lampochka kuyib qolsa kim almashtiradi? O'zingiz almashtirasizmi? O'zim. Tuxum pishirishni bilasizmi? Bilaman. Aha, qanaqa ta'mli zvachkani yoqtirasiz? Arbuz. Arbuz. 57-chi marshrutga qayerlarga boradi?
Bilmasiz bilib oling, Janubiy vokzal va Rakat mahallasi bor. Rakat mahalla qayerda? Miyam. Rakat mahalla shu Rakat Rakatda joylashgan. Rakat Rakatda joylashgan. Nextion joylashgan. Xo'p, hech ariqdan yotib suv ichganmisiz? O'tirib tog'larda bo'ladi. O'tirib suv ichsanglar tegmay qoladi. Yo'q. Yo'q, umuman yosh bolalikda ham bo'lmagan. Usal haligi buloqlardan suv ichib. Bolalikda bo'lgan, bo'lgan. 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 Bo'yimiz yetmagan og'aynilarimiz, jo'ralarimiz oyog'imizdan ushlab turib, egilib suv ichib ketib, tortib olish. Ishqilib qoza suv bo'ldi. Qoza suv bo'lgan. Yer tagida oltin qoziq nima? Sabzi? Yo'q, topishmoq. Chekasizmi? Mashmazga chek qo'yamiz. Ha, yaxshi, yetadi shu joyga. Bilish savollarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hozir siz bilan bir ajoyib shart bajaramiz. Shart bajarishni marhamat. Studiyamiz markazi sizga muntazir. Ketdi. Marhamat. Demak, Imron aka hozirgi kunda hit bo'lgan qo'shiqlarni qiziqchilar tomonidan ular parodiya qilinmoqda. Sizning qo'shiqlaringizni qiziqchilar parodiya qilishsa, bunga qanaqa qaraysiz? Yaxshi. Qanaqa qaragansiz? Yaxshi qaraganman har doim. Yaxshi qaragan bo'lsangiz, demak, hozirgi qo'shig'imiz aynan sizning qo'shig'ingizga parodiya qilishgan, marhamat. Bir buni eshitib ko'ring. Tinglaymiz. Qorayib yo'qolar erimning izi, tunning quchoqda g'oyib bo'ladi. G'oyib bo'ladi. Qizlarni ko'rganda o'ynaydi ko'zi, men shu yomon erni yaxshi ko'raman. Yoniga boradi, yugurib boradi. Ko'ziga gullar olib boradi, olib boradi. Yo'lim to'sam boshim yorib boradi. Men shu Afons erni yaxshi ko'raman. Xo'sh, bunga nima deysiz? Mahfuza Sherboyeva tomonidan ijro etilgan qo'shiq. Aha. Yaxshi, yaxshi, a'lodalar. Yaxshi, lekin bizga yetib kelgan gaplarga qaraganda, aynan mana shuni eshitganingizdan keyin siz ularga ijobiy fikr bermagan ekansiz. Kayfiyatingiz buzilgan ekan. Yo'q, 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 yo'q. Qanaqa bo'lgan o'zi buni tarixi qo'shiqni yaralishini? Mahfuza opam sizdan ruxsat so'raganlar, to'g'rimi? So'raganlar. Nima degansiz? Mandan so'raganlarmi yo administratorim bilmadim, esimda yo'q, lekin agar bizni xohlamasak, u kishi YouTube'da ham, umuman boshqa joyda ham qo'ya olmasdilar. Demak, biz dabro berganmiz, ruxsat berganmiz. Dabro berganmiz. Konechno, bu hech problem yo'q. Hop, demak, shartga o'tamiz. Shartimiz shunday iborat. Imron aka, hozir mana bu ekranda 5-4 ta san'atkorni rasmi chiqadi. Mana shu san'atkorlardan qaysi qo'shig'ini bilsangiz, san'atkorlarni, o'sha qo'shiqni o'zingizni yo'lingizga solib aytib berishingiz kerak bo'ladi. Aha. Birinchi san'atkorimiz. Birinchi san'atkorimiz. O, Munisa Rizayeva, qaysi qo'shiqlarini bilasiz? Qaysi qo'shig'ini? Xolasiz bizda matn bor. Ovuna qo'shig'ini bilasizmi? Ovuna, ovuna, ovuna. Menda matni bor. Agar matn bersalar, o'zingizni yo'nalishingizni olib aytib berasiz. Ovuna, ovuna, ovuna. Sog'inch dilimda qoldi endi. Ovuna, ovuna, ovuna. Yurak azobda yondi endi. Kulib, kulib yana. Kelsang, kelsang ne bo'lar? Kelsang ne bo'lar yana? Yana. Sal bir yorat. Yo, hozir repetitsiya bu. Repetitsiya zero yonasiz. Buna buna sog'inch dilimda qoldi endi. Buna buna yurak azobda yondi endi. Kulib, kulib yana. Kelsang ne bo'lar yana? O'tar kunlarim bir seni sog'inam. Ovuna, sog'inch dilimda qoldi endi. Ovuna, ovuna, yurak azobda yondi endi. Kulib, kulib yana, kelsang ne bo'lar yana? O'tar kunlarim bir seni sog'inam. Ikkinchi sifatda bir taklif bersam maylimi aka? Arsen Shahmunch chartas Munisa Rizayevni qo'shiq olib ayting aka. Zo'r chiqargan. Mana VKM deyishadigan akalarga bitta gapim bor. Bir haftadan keyin ko'rsatuv chiqqandan keyin mana shu joyini kesib qo'yib yuboring iltimos. Saqlanib qolish kerak. Xo'p, navbatdagi san'atkor, marhamat. Demak, shart tushundingiz, to'g'rimi? Bir daqiqa vaqt beriladi, ishlab olasiz, aytasiz. Xo'sh, demak, navbatdagi san'atkorimiz Otabek Muhammad Zohid.
Hop sizge bir dakika vakit veriledi. O şey vakit içi de uzun gibi yönelişinizi sağlayın. Matın veriliyim mi? Matın veriliyim mi? Maile telba deyin mi? Matın, onayın. Ayırtaşlar demek İmran Eke'den Atabeyi Muhammed Zahit'ni Maile Telba'dinler koşuğunu Bunlar nedir? Yönelişlerini korumuyor. Bunu cüdeyem özgürtiriş gereğmez çünkü aslıca cüde çırağıyla boge. Hoş demek gittik. Tayyar basanız başladık hani. Maile Telba'dinler Maile Divanlar Nakhat sevgi bunlar Bizler Günahkar Gülünü bulbulge Ayla Begana Kimnin Könlü tula Kimge kanday Maylı telvediler Maylı Divana Kimnin Könlü Kimge Günahkar Hopping san'atkorimiz marhamat. Ko'rib bilib olamiz. Oo, Sherali Jo'rayev. To'yimga Sherali keladi. Xo'sh. Birinchi muhabbatim qo'shiqlarini bilasiz. Boshqa variant bering. Karvon. Sanamjon bormi? Sanamjon. Saçlarını sarıka boyab nima qilasan Saç ostidan muloyim qarab nima qilasan Qaro ko'zli sanamjon o'zing yaxshi bilasan Ko'ksimdagi dardimni so'rab nima qilasan Qaro ko'zli sanamjon Bilesem Kuksumda giderdim diye Sorap ama kılasam Kuksumda giderdim diye Sorap ama kılasam Bağımı yana bitti bana Yana bitti bana Ahlisi Torta değil belki Bir sakızda kısayıcı Bolla Yakşı var yoksa zor ettirdi Mazakalı bir işte botururamız Kana ahırı gizene skorumuz Yurana kana Alisher Weiss Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr Bilasizmi qo'shiqlarini? Matn bor. Qarshingda Dadi. Qo'shiq nomi? O'zim seni kech topib erta yo'qotdim. Tayyor bo'lsangiz 1 2 3 boshladik. Ne bo'ldi qarshingda tosh kabi qotdim. O'zim seni kech topib erta yo'qotdim. Orzularim bog'ida unmas bo'ldi lolalar. Sevgimizni kuylasam Alam tola nolalar Beni keçir, beni keçir
sevgilim uçun. Hayatım gel bir mahal kilgenim uçun. Ayrılıktan özge çarem kalmadın için. Beni keçir, beni keçir sevgilim uçun. Gap söz bo'lishi mumkin emas. Juda ham zo'r o'tdingiz aka. O'zi ko'rsatuvimiz qalay bo'lyapti? Yoqtirmay aylanib qoldik o'zi. Nima qilyapsiz? Yo'q, o'zini palasiz. Yo'q, o'zi eng birinchi san'atkorsiz, shartimizdan 50 ball bilan o'tgan. Yo'q, birinchisiz. Aha, endi esa sizga bir ajoyib sovg'amiz bor. Sovg'amiz naqadar yoqadi yoki yoqmasligini hozir ko'rib bilib olasiz. Ko'rsatuvimizning maxsus sovg'asi. Marhamat, maxsus sovg'alarni topshiramiz sizga. Marhamat. Hop, demak bu Imron akaning bolaligi, to'g'rimi? Necha yosh bo'lgansiz? Necha yosh? Ya, necha yosh bo'lgansiz o'zi? Bu 12 yosh, mana 11 yosh. 14 yosh. Demak, bolalikdan bolaliklari, 12 yoshliklarida ham qo'llarini aytganlar. Mikrofon berib turing. Bolalikdan mana san'at singanlar qo'y. To'xta. Turing, turing. Mikrofonimni ushlab turing. Bunday ushlab turibsiz. Ana, aytdim mana. Ismi osib yozdim. Oyog'ingiz qarang, oyog'ingiz qarang. Mana to'g'ri turmagansiz-da, mana mamnaq turgansiz oyog'ingiz. Qoldiroq. Oyog'ingiz. Farhamat, bu sizga esdalik sovg'alari. Umid qilamizki, uyingizga qo'yib qo'yasiz va har safar qaraganingizda MT Showcase'lara beriyordu deb bizni eslab yurasiz. Ko'rsatuvdagi ba'zi bir hazil huzurlarga rozi bo'lasiz. Yana men ustimdan kuldi uchun men sizni hurmat qilganimizdan chaqirib bir maroqli suhbat qildik. To'g'risi bu suhbat shaxsan men o'zimga juda ham yoqdi. Hammaga yoqdi. Hamma yoqdi. Kel tomoshabinlarga ham demak yoqqandir. To'g'rimi? Aizlar ko'rsatuvimizning xomisi kichisi bolalarni o'zlari. Demak, yurtdoshlar, shu joyida MT Showcase'ga ajratilgan vaqt ham o'z qaysiga yetdi. Bugungi mehmonimizni eslatib o'tamiz. Ajoyib shovoz xonanda. To'xta tur. Imron aka. Bitta bitta qo'shiq eshitamiz va ketamiz, aka. Şarabın içti bu yürek. Mana yana nima qilay, huzurnidan ko'chdi bu yürek. İşonaver senden özge, hammasidan kechdi bu yürek. Bu degani unga faqat va tobat birgina sen kiraksan, sen kirak. Kerakmas yulduzlar kerakmas ertaga ham emas seni bugün ko'rmasam bo'lmas sensiz kun kun emas sakin tun tun emas. Yine bugün görmesem bulmaz. Kur halim qaror
şarap. Hiç kimde yok bu yüzdeki, bu kuzdaki nurli bu hafta. Senin için hayatımda bir men bilgen sevgi degen okulmagan sirli bu kitap. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas. Bugün görmesem bulmaz. We'll be right back.